Toyota Corolla, Yaponcha Hebron, Toyota Corolla, Toyota kompaniyasi tomonidan ishlab chiqarilgan va jahon miqyosida sotiladigan ixcham avtomobillar seriyasi hisoblanadi. 1966-yilda taqdim etilgan Corolla 1974-yilga kelib dunyo bo'ylab eng ko'p sotilgan avtomobil edi va o'shandan buyon dunyodagi eng ko'p sotilgan avtomobillardan biri bo'lib kelmoqda. 1997-yilda Corolla Volkswagen Beetle'dan o'zib dunyoda eng ko'p sotiladigan mashina nomiga ega bo'ldi. Toyota 2021-yilda 12 avlod davomida sotilgan 50 million Corolla marrasiga yetdi. Corolla nomi Toyota'ning sedanlar uchun Toyota Crown'dan olingan nomlarni qo'llash ananasining bir qismidir. Lotincha kichik toj uchun Corolla. Corolla har doim Yaponiyada Toyota Corolla do'konlar uchun eksklyuziv bo'lib kelgan va Yaponiyada 2000-yilga Toyota Sprinter deb nomlangan egzak mashina bilan ishlab chiqarilgan. 2006-yildan 2018-yilgacha Yaponiyada va dunyoning ko'p qismida 2018-yildan 2020-yilgacha Tayvanda hatchback hamrohi Toyota Auris deb nomlangan. Corolla'ning ananaviy raqobatchilari Honda Kivich va Mitsubishi Lancer bilan o'sha yili taqdim etilgan Nissan Sunny bo'ldi. Yuqorida ta'kidlaganimdek, mashinaning jami 12 ta avlodi mavjud. Hozirda eng oxirgi 12-chi avlod Toyota Corolla haqida qisqacha ma'lumot berib o'tishga harakat qilaman. 12-chi avlod Toyota Corolla A210 2018-yildan boshlab Toyota Corolla A210 Toyota kompaniyasi tomonidan ishlab chiqarilgan ixcham avtomobil C segmenti Corolla'ning 12-chi avlodi hisoblanadi. 2018-yilda taqdim etilgan bu avlod salonga sedan, qo'shimcha ravishda hatchback va station wagon konfiguratsiyalarini ham o'z ichiga oladi. Corolla'ning 12-chi avlodi 3ta kuzov uslubida mavjud. 12-chi avlod Corolla hatchbacki 2018-yil mart oyi boshida Geneva avtosalonida ishlab chiqarishdan oldingi model sifatida va 2018-yil mart oyining oxirida New York xalqaro avtosalonida hatchback kuzov uslubida ishlab chiqarish modeli sifatida taqdim etildi. Avtomobil dastlab Auris nomi bilan atalgan. Toyota tarixida Corolla hatchbacklar uchun foydalanilgan, ammo keyinchalik u bekor qilingan. Auris nomi 2019-yil yanvar oyida Yevropa bo'ylab va 2020-yil iyul oyida Tayvanda to'xtatilgan. Yaponiya va Tayvanda 2020-yil iyul oyidan boshlab hatchback Corolla Sport sifatida sotiladi. Boshqa mintaqalarda u oddiygina Corolla hatchback deb ataladi. Mamlakatlarga qarab Corolla hatchback uchun quvvat 1.2 litrli turbo benzinli, 1.8 litrli gibrid benzini, 2.0 litrli dinamik force benzini yoki 2.0 litrli M20i fikus deb keladi. Dynamic Force gibrid benzinli dvigatel hisoblanadi. Shimoliy Amerika bozori uchun Corolla hatchbackining ishlab chiqarish versiyasi 2018-yil 28-mart kuni New York xalqaro avtosalonida taqdim etildi. Rasmiy tafsilotlar va fotosuratlar 2018-yil 22-martda e'lon qilindi. Corolla hatchbacki Yaponiyada 2018-yil 27-iyun kuni taqdim etilgan Corolla Sport hisoblanadi. Corolla hatchbacki AQShda 2018-yil iyul oyi o'rtalarida sotuvga chiqdi va keyinchalik Avstraliyada 2018-yilning 7-avgustida sotuvga chiqarildi. Yevropa bozorida Corolla hatchback ishlab chiqarilishi 2019-yilning 14-yanvarida, Buyuk Britaniyada esa 2019-yilning fevralida sotila boshladi va Yevropa bo'ylab 2019-yil mart oyida boshlandi. Corolla Touring Sports deb nomlangan 12-avlod 2018-yilgi Parij avtosalonida namoyish etildi. Corolla'ning sedanli varianti bir vaqtning o'zida 2018-yilning 15-16 noyabr kunlari Carmel by the Sea
Kaliforniya, AQSh va Xitoyda 2018-yilning Guangzhou xalqaro avtosalonida namoyish etildi. Model ikkita versiyada sotiladi. Prestige Xitoy, Yevropa va boshqa mamlakatlarda sotiladi va Sporty Shimoliy Amerika, Yaponiya, Avstraliya va boshqa mamlakatlarda sotiladi va Xitoyda Levin nomi bilan sotiladi. Prestige modeli XV70 Camry'ga ko'proq o'xshash boshqa old paneldan foydalanildi. Bu model Tayvan va Janubiy Sharqiy Osiyoda Corolla Altis sifatida sotildi. Sporty modeli hatchback va station wagon versiyalariga o'xshash old paneldan foydalanildi. Prestige modelining old qismi biroz o'zgartirilgan uzun g'ildirak bazasiga ega versiyasi Xitoydan Elan sifatida sotildi. Uzun g'ildirak bazasi Sporty versiyasi esa Levin GE deb nomlanadi. Mashina uzunligi salon versiyasi 4630 mm xalqaro, 4495 mm Yaponiya uchun, 4720 mm Elan Levin GT yo'nalishi bo'yicha, hatchback versiyasi 4370 mm xalqaro, 4375 mm Yaponiya uchun, 4380 mm GR Sport Station Wagon versiyasi 4650 mm xalqaro, 4495 mm Yaponiya uchun, 4670 mm Track. Mashina kengligi salon versiyasi 1780 mm xalqaro, 1745 mm Yaponiya uchun, hatchback versiyasi 1790 mm Station Wagon versiyasi 1790 mm xalqaro, 1745 mm Yaponiya uchun, 1805 mm Track. Balandligi 1435-1455 mm xalqaro, 1460 mm Yaponiya uchun. Og'irligi salon 1310 kg, hatchback 1240 kg, station wagon 1305 kg.